Aeroportda umraga ketayotgan yurtdoshlarimiz qop ketyapti, sarson sargardon bo'lyapti deb ijtimoiy tarmoqlarda mana shunday xabarlarni guvohi bo'ldik do'stlar. Hozirgi paytda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumanidagi ziyorat travelga kelganmiz. Hoja akamiz, Abdulvohid do'stimiz, salom alaykum do'stlar. Sizlarga rahmat, Allohga shukr. Do'stlar, hozirgi paytda bugungi sana 2024-yil 30-yanvar. Bugungi sanada mana shu muammolar qanaqa hal bo'lyapti? Yoki siz ota-onangizni yubormoqchisiz umraga yoki o'zingiz bormoqchisiz, ya'ni qaysi kunlarga reyslar bor? Shart-sharoitlari qanaqa? Sizlar mana shu muammolarga duch kelmaysizmi? Bugungi videomizda shu haqida gaplashib o'tib ketamiz. Endi Abdulvohid aeroportda qop ketishga sabablar nima bo'ldi? Oldingi videoda ham shu haqida gapirgan edi. Yechimi nima bo'ldi? Hop, Rustambek hali ham ko'p firmada yechimi bo'lmayapti. Bu yerdan ketgan odamlar aqdan qaytib kelmayapti. Baqdan ketgan ketalmayapti. Juda ham ko'p o'zimiz ham onu quruqlaganimiz yo'q. Murojaat juda ham ko'p tushyapti. Call center bolalarimizga telefon qilib, "Men bu firmadan qop ketdim, mani vizam qo'limda, nima qilay?" Qaysi ingressiz bor? Mo'kingressiz bor. Hozir yangi oyga reyslar olgan, u oyda bosh kunlarda reyslarimiz ham to'lib bo'ldi. Bosh kunlarda ham to'lib bo'ldi. Endi saralanib kunlarda qoldi. Saralanib qolgan joylar kunlarda qoldi. Bu muammoni yechib chiqish uchun hali ko'p urinishyapti, hech bo'lmayapti. Bu yerdan sarson, ko'pchilik sarson. O'sha sarson bo'lmasin deb biz O'zbekiston hayvonlardan, flaynasdan bordi keldi biletlarigacha yozib beradi xom bo'lib qoldi odamlar. Mana qo'lingizda bordi keldi biletingiz. Ammo yo'qmi? Ammo yo'q. Mumkin ketasiz, mumkin kelasiz. Ashu narsa bo'lgan yaxshi odamlarga endi bag'i. Hozir panorama aviakompaniya odamni uchiryapti, uchirgandan keyin qaytarib olib kelmayapti. Odamlar juda ham sarson. Mana kecha o'zim qasdir firmada borib eshitgan tuydim, ko'rib qoldim. Aytayaptiki, "Men" deyapti, "onam insulin tugagan, sen javob berasanmi?" deyapti. U birodar, "Men javob bermayman" dedi qasdir firma. Birodar, o'ylab ko'ring, aytdi, "Siz onangiz insulin tugab qolsa nima qilasiz? Yerda tayda bo'lsang, sabab topib kelasizmi? Qatdan bo'lsa ham topasan" deb. Odamlar g'azablanib kelyapti shu darajada. G'azabda kelyapti, ko'ryapsizmi? O'sha muammolar bo'lmasin, bag'iga arzonni sho'rva sotmaydi, bekorga aytishmaydi-da, eskitdan-da, mana arzonda 750 do, 850, 900 do'lar. O'y farazan o'ylab ko'ring, borganlar biladi, o'sha narxga o'sha narx to'g'ri keladimi? Sharoiti? Ketmang, men ham aytaman. Xo'p, sharoit o'sha, ozgina kuting, mablag' yetmayotgan bo'lsa. Bu oy ketmang, keyingi oyga keting. Lekin sifatli aniq firmada borib keling. Bordi keldi. Shunaqa muammo bo'lmasin. Bo'lmasligi uchun. Mana necha marta aytaman. Menga juda ko'p murojaat qilishyapti. Sizlarning narxlaring qimmat. Qarang, qatta 900 dollar, qattadir 750 dollar bo'lib ketdi. Hozir narx necha bo'lsin? Hozir 1100 dollar. 1100. Ketishi aniqmi uchishi? Bordi keldi biletdan aniq yozib beramiz qo'llariga. Qaysi kunga reyslar bor? Hozirgi paytda 4-chi, 8-chi, 19-chi va 25-chi kunlarga reyslarimiz bor. Fevralga. Fevralga. Balki yana qo'shib qolaman. Hozir talab juda ham ko'p. Talab juda ham emas bo'ladi. Bolalar 12, 1, 2, 3 ga deyapti. Odamlar aeroportga boryapti, soat 11 ga keling deyapti. Qazir firmalar 11 ga olib borgandan keyin o'sha yerda reysatmen bo'l deyapti. Men aytaman, kim qaysi firma bo'lishidan qat'iy nazar, vijdonga qarab iltimos. Bunday qarab turadi, gapiringlar. Odam chaqirib oldimi 11 ga? Uchiring. Bo'lmasa bir kun oldin ayting, "Esatmen bo'ldi" deb. Odamni aeroportga olib kelib, sarson qilmang. Juda ham shu qiyin bo'lib ketadi. Odamlar 80, 90, 100 ga kirgan holatlarimiz bor. Aeroportga sarson bo'lib kelyapti, kelgandan keyin aeroportdan qaytib ketyapti. Endi shart-sharoitlari qanaqa bo'ldi? Oldingi videomizda 3 mahal, 2 mahal ovqat degan edi. Hozirgi mahalda Madina Munavvarada ham 3 mahal milliy taom, Makkada ham 3 mahal milliy taom. 50 yoshda bu yerdan o'zaro olib borib, o'zaro olib kelishadi. Birgalashib. Madina o'sha sayohatlarimiz, hamma yo'q o'sha, faqat bizda nima o'zgarishli bo'ldi? 3 mahal milliy taom, Makkada. Yaxshi tomonga albatta. Yaxshi tomonga, Xudo xohlasa, biz harbiy darajamizda 50 tadan 100 tadan chiqarsak, yetadi. Bitta reysimizda buni samolyot sotib olib, bitta bortni 270-ni 270-ni tiqib olib, unga 5 odamni qo'yib, 5ta 50 boshni qo'yib berib, nima bo'lar endi, muammo, chalkash-chulkash bo'lmaydi-da. 100 tami?
standartda yursa 50 taga bitta 50 bosh bo'lsa, erta qarish-qarishdan ham bolalarimiz ular qarilashadi. Chiroyatasi olib borishadi, olib kelishadi ibodat qilib. Ko'pchilikda shunaqa muammo bo'lyapti. Bizni videomiz tomosha qilayotgan insonlar ham, ya'ni ofisda boshqa gap aytilyapti, u yerga borilgandan keyin boshqa gap aytilyapti. Mehmonxona hozir mana 1.5 km oralig masofasi. 1 km'dan 2 km'gacha bo'lgan masofada gastinizalarni bo'sh gastinizalarga joylashtiradi. Agar 1 km 2 km'dan o'tib ketadigan bo'lsa, to'g'ri shuni qaysi nomerga bilishga murojaat qilsam, pullaridan 20% qaytarib beramiz. Agar va'damizga vafo qila olmasak, 20% qaytarib beramiz. Xuddi shu haqida gapirmoqchi edim. U yerga borilgandan keyin 7 km, 8 km uzoq chiqayotgan. Aytilgan narsa bo'lmayapti. Bu yolg'on bo'lyapti. Qo'polroq qilib gapiradigan bo'lsam, Dubayga jo'nasam, siz yolg'on gapirsangiz, to'g'ri kelmaydi. Lekin u Dubayda u. Sayohat qizlar bo'ladi, boshqa va ayollar bo'ladi. Ochiq sochiq joylarda men sizni Alloh taolaning uyiga jo'natyapman. Dunyo yer shari bo'yicha yagona bo'lgan Ka'bani oldiga jo'natyapman. Rasulimizni oldiga jo'natyapman, bitta ravzaga jo'natyapman. Ashu yerda ham yolg'on gapirasiz, jonimda ham bo'lsam, ertaga meni bolam, "Ha o'g'lim, sen tuzimaysan dadam" deydi. Sansirab gapiradi. O'sha bo'lishing kim xohlaydi? Men yovuz odam ham xohlamasa kerak, bola sansirab, "Sen bunaqasan" deb gapirsa, otasiga to'g'ri kelmasa kerak deb bilaman. Sal bu narsada o'ylabroq, sal fikrroq qilib ish qilish kerak. Bu turizm firmasi juda ham anaqalar ko'payib ketdi. Yolg'on juda ham ko'payib ketdi. Yolg'onni gapirmaydi demaymiz. Juda ko'payib ketdi. Siz bo'ldi. Hozirona siz sog'otda turasiz deyapti. Sizni u Madina Munavvaradagi Zamzam hoteliga qo'yamiz deyapti. Borgandan keyin o'sha biz aytayotgan 4-3 yulduzli gastinisa, standart paket oddiy paketga hozir filmaga qo'shib yuboryapti. Qo'shib yuborgandan keyin ketdi hali odam. Nima bo'lganmi, ishi yo'q. Hozir Ziyorat Travel'da mehmonxonalar shart-sharoit qanaqa? Mehmonxonalarimizda Makka'da ham, Madinada ham 4 kishilik o'rin bo'ladi. 4 ta ayol, 4 ta erkak qo'yiladi. Xonalar ichida 4 kishilik bo'lgandan keyin har 2 kunda padaniyani pastalar hamma almashib turadi. Xonamizda tifa, kofe, shakar beriladi. Obizatni xonada bo'ladi. Xonaning ichida hojatxona, hammom, hammasi joylashgan har bitta xonada. Sachiq yangilab berib turishadi bir xilda. Endi uch mahaldan ovqat dedik. Taomlari qanaqa taomlar? Hamda oshpazlari qanaqa? Xo'p, Madina ham, Makka mukarramada o'zimizning o'zbek bolalarimiz bor. Mana o'zim qo'shnim, yoqasi sizni qo'shingiz ketgan bo'lishi mumkin. O'zimizning ishchilarimiz O'zbekiston vodiydan jo'natganmiz ishchilarni bu yerda milliy ovqatlar qilib berishadi qo'llaridan kelgancha. Chiroyatasida o'zimiz yeydigan, uyimizda taom yeyiladi. Men u yerga borib turib deyishadi. O'zbek taomini o'zimiz ko'p yeymiz-ku. Shvetskiy stol. Yo, shvetskiy stolni siz bilan men yeyolmayman. Men o'zim yeyolmayman, masalan, yomonlashmagan boshqa. Men yeyolmayman shvetskiy stol. Nimaga? Men hayotimda yemagan ovqat yangilik qilib olib borib, oshqozonimga tushiryapman-da. Kimga yoqadi yangilik ovqat? Tartib ko'ring, o'shda shvetskiy ovqatlar deb yeb ko'ringchi. Yeyalsiz bemalol yeyolmaysiz, ammo yo. Lekin milliy ovqat masa qilib, issiqqina bir mastav aytsangiz, oddiy misol mastani bir qoshiq mastav yesangiz baribir boshqacha chatadi ichingizga kiradi. Demak milliy taomlar. Milliy taomlar. Keyin shu qatori talabim bo'lyapti ekan, mana 19 fevralga ketyapsiz. Ha, o'zim ketyapman. Demak 19 fevral kuni siz bilan birga ketish imkoniyati ham bor. Xudo xohlasa o'zimiz 2 kishilik o'rin qilganmiz. 2 kishida bu juda ham katta nima deb bilamiz. Talab ko'pligini hisobiga hozir yarimidan ko'proq to'lgan bo'ldi shekilli adashmasam. Talab juda ko'p. Xudo xohlasa o'zimiz bilan o'zim 4 marta umraga, 1 marta katta hajga borganman. O'zim bilan alohida 50 boshi masjidning imomi, undan tashqari yana 5-4 ta 50 boshi. Undan ham tashqari u yerda ishchi guruh kutib oladi. Qazdir firmani rahbari boradigan bo'lsa, rahbar kelyapti, odam bilan kelyapti degan narsada nimadan manadan ko'ra yaxshiroq qaraydi. Nimaga men ularga oylik beraman-da? Oylik beradigan xonadan oldi papalab bo'ladi. Bari bu odam zotini miyasida bor narsada bu valida so'radi. O'zimizdan ham fikran doirada men sizlarga odam beraman, sizga siz bilan boshqa chiroyli gaplashaman-da. Nima qanaqa boshqa chiroyli gaplashaman? Siz menga pul berasiz-da, men siz bilan chiroyli gaplashib, o'rtaq qanaqa gaplasha olmayman-da siz bilan. Siz bilan do'st, bali, o'rtaq bo'lsa siz bilan boshqa chiroyli gaplashib. Ishchilar ham xuddi shunaqa. Men ishchilarim bilan o'rtaq bo'lsam hisobiga ey xo'jang keldi. Nimaga men borib oylik beraman, boshqa bo'ladi, boshqa narsalar bo'ladi, ular bilan gaplashaman. O'shuning uchun. To'g'ri.
Dostlar, sizlarga foydali ma'lumotlar berdik degan umiddamiz. Aloqaga chiqmoqchi bo'lsalaring, ekranda telefon nomeriga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Bundan tashqari yangi ochilgan filiallar Farg'ona va Toshloq tumani Zarkendda masjid ro'parasiga ochildi. Toshkentda ochildi. Toshkentning manzil to'chini qayer edi? Samarqand darvozasida, Qoraqamishga burilganda o'ng qo'lda 200 metrdan keyin keladi. Telefon qilsa, lakasi va o'shda idishlarimiz nomerlarigacha beramiz, me'morlar gaplashib oladi. Do'stlar, aloqaga chiqmoqchi bo'lsalar, ekranda telefon nomer Ziyorat Travel sizlar bilan birgalikda. Sog' bo'linglar, salomatda bo'linglar. Bismillah.